Davomida aytish esimdan chiqibdi, videoni boshida aytish. Bu alohida video qo'yilyapti. Короче, videoni o'rtasiga yokida oxirida или boshida promokod qo'yiladi bitta 325 UC'lik promokod. Kimga kerak bo'lsa, tekin UC. Kimga kerak bo'lmaydi? Прикинь? Olishinglar mumkin. Endi bundan buyog'iga har bitta videomga mana shunaqa 325 UC'lik promokod qo'yaman. U promokodni olasizlarda, Midas saytiga kirib, IDlarga o'zinglarning akkauntinglarga tashlab olasizlar. Hammaga omad, xayr. Assalomu alaykum bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Ishlar bo'lyaptimi? Bugun bu meni birinchi ovozli gapirib olayotgan videom. Bugun metrada bir kun ichida mana shu 41 ta oltin yig'dik. O'zi ko'proq yig'moqchi edik. Zerikib ketdik, odamlar, крыса lar ko'payib ketdi, oltin chipta. Ham ikkalamizga sal qiyin bo'lyapti. Pinam baland. O'zbek serverga tashlamayapti. Endi mana shu balikni yig'dik bugun 67 million. Endi hozir open case qilamiz, oltin chiptani ochib. Oldin mana u oddiy бронекаска larni sotib olamiz, baribir bularda o'ynamaymiz. Hammasini sotamiz. Bo'ldi. Endi oltin chiptani ochishni boshlaymiz. Birinchisi bittalik. Ketdik. Zo'r. Endi ikkitalik ochamiz. Umuman men o'ynamaydigan rujlarni beryapti faqat. Har doimgidek. Endi ikkitalik ko'ramiz. Ketdi. Ve золотой костюм. Ну, buffimiz yo'q. Buni ham buffimiz yo'q. O'ynamayman bo'ladi. Beshga ochamiz. Oltita ochilib ketdi. O'zi золотой костюм. Boyagi buff bir xil. CSG'da o'ynayman. Asim Abakan bilan Qaror Kobrada BM золотой. Ну, buff'i мусор hammasi. Endi ikkita ochamiz. Yo'q. Обмен qilaman. Loot beryapti, bu lootga hali. Золотой оружейка ochamiz, yana ikkita ochamiz. Uchta ochamiz endi. Bunda o'ynayman. Viktor kerak emas, Viktorni sotib yuboramiz hozir. Bu nafis yo'q. Bunga nafis yo'q, kerak emas deb o'ylayman. Hech qachon o'ynamayman baribir. Yana bittalik. Loot kerak. Loot ham normal ketadi. Musorda ikkita ochamiz. Bularda o'ynayman, 35 million. Endi oxirgisi o'ntani ochib yuboramiz. Ketdik. Buni ham sotib yuboramiz. Musor. O, золотой ham ber. Demak, bizda shu narsalar tushdi. Buni o'ynayman, buni ham obmen qilib yuboraman. Abakanni obmen qilaman. Amer juda ko'p edi, keyin qolibdi. Demak, buni sotamiz, eskisini sotamiz, buni ham o'ynamayman. Bu mayli, sherigimga beraman. Buni ham sotamiz, buni ham sotamiz. Buni sotamiz. Buni ham, buni ham, buni ham. Esi bolalar o'zi kattaroq summaga, ya'ni kattaroq pulga open case qilmoqchi edik, kattaroq. Ko'proq zolota chiqib chiqmoqchi edik, lekin ikki kishiga qiyin bo'ldi. Zerikarli ekan. Ochishib yuribmiz endi. Ikkita skvatni yopdik, uchinchi skvat yopib ketyapti. Ровно bizda 85 800 000 bor. Endi золотой оружие ochamiz. O, yaxshi. Bitta, beshtalik ochamiz. Ё-моё, to'rtta золотой. To'rt zолотоda o'ynayman, yengilroqdan. Yomon masala. Bunda, ё-моё, uchta nima kerak bo'ladi? DBS o'ynayman, nafis yo'q takror. Berelda ham o'ynayman. Bu bunda yana beshta ochamiz. Bittagina MKSh. Qolgan hammasi bittalik. Yemaydigan оружие kerak. Beshtalik. Bularni hech qaysida o'ynamayman. Bittagina Kobrani o'ynayman. Bitta. Ikki. Beshta. Ikki. Nafis yo'q. O'ynayman buni. To'rttalik. Bu MG3. Vali kamayapti. Hammasi bitta beriladi. To'rtta vaqtli MKSh bu. Ё-моё. Nega davom qo'ydim bularni? 116 нормально. Bular мусор. Endi yana beshni ochamiz. Золотой МКшка Кобра. Вот именно bo'lishi kerak edi. Ichi bo'sh o'q, isofa teshib kiruvchi patron. Ikkita barqa. Amir. 20 metr. Degani qiziq emas. Endi oxirida bitta yo'q. Bitta ochib olamiz. Go. Мусор. Bir kalkulyator. Endi bularni o'zim kerak emaslarni sotib chiqaman. Video ko'p cho'zilib ketmasin. Endi biz nima qilamiz? Ну, bu yoqqa o'tamiz. Ну, bolalar, videoni o'rtasiga, mana shu joyiga ekraninglarda mana promokod turibdi. Mana shuni yozib Medaspay saytiga kirasizlarda, mana shu kod IDlarni kiritib, mana shu kodni kiritasizlar. 325 UC mendan sovg'a. Birinchi videom bo'lgani uchun 325 UC. Keyinroq kattaroq UC o'ynaymiz hali. Mana bu yoqda P90 olmoqchiman. Menga P90 kerak, chunki MKSh bor menda. Hozir sizlarni oldingga qo'yib boramiz. Qani, go. Kolleksiyamizga P90 qo'shildi. Ana bunda shunchaki deb yozib qo'yamiz. Bu joyini kesib yuboraman. Mana bo'ldi. Bu yash qoldi. Mefisga bosh kiyimlar biladi. Ну, bu просто kolleksiyaga turadi. Hozir ochishim shart emas. Ну, mana bu vertolyotni давайте. Jigar onlaynmisiz? Alo. Alo. Onlaynmisiz? Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Videoga kirib berish nasib qilsin. Profilingizga kirib ko'ring. Aslida sizga shu gaplarni aytishim kerak edi. Uzoq umr ko'ring, yuzga kirib yuring. Birga ko'p ishlar qilamiz. Души. Esishda bolalar mana shu jigarim menga yordam beradi har doim metroda. Bir yildan beri tanishmiz, hayotda bir-birimizni to'g'ri ko'rmaganmiz, lekin hayotdagi tug'ishgan akamdan ham yaqin bo'lib ketgan jigarim. Bugun tug'ilgan kuni, kommentariyaga tabriklab yozishinglarni so'rardim. Hammaga rahmat, open case normal bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi videoni kutinglar, keyingi videolarga ham hali 660 UC'lik promokodlar ham qo'yaman. Hammaga rahmat. Kamchiliklar uchun uzr, xatoliklar uchun ham uzr. Если что, menda 100 servis bor, mana shu ekraninglarda chiqadi, lishkam. Poyestga kuchukcha U75 UC deb yozasizlar. O'zim lishkam chiqib keladi, o'zim adminman. 24/7 onlaynman, UC xohlagan vaqtinglarda yozinglar. Eng omadli UC musulmon UC. Hammaga omad, hammaga xayr, rahmat. Like, obuna kutib qolaman.